Payg'ambarimiz alayhissalom nima dedilar? Musulmon xo'p qo'rqoq bo'lishi mumkin, u bo'lishi mumkin, bu bo'lishi mumkin, lekin mani ummatim yolg'onchi bo'lmaydi deganlar. Bu nima degani? Yolg'onchi ummat bas degani. Agar shu shablonni, yolg'onchi ummat bas degan shablonni olsa, bilasizmi, hozir masjidda qancha odam qolar ekan? Qani yomon yolg'on gapirmaydigan ummat? Hozir Alloh, Muhammad, subhanalloh deb chiqib ketyapti, keyin chiqqanda yolg'on gapiryapti. Aldayapti. Aldamchi ummatim emas deganlar, bizdan emas deganlar. Yolg'onchi ummatim emas deganlar. Sunnatdan jirkangan mani ummatim emas deganlar. Sunnatdan uyatgan mani ummatim emas deganlar. Agar shu andozalarda olsa, bilasizmi, holimiz voy bo'ladi. Lekin bu dunyoda olinmayotgan bo'lsa, qiyomatda olinadi bu andoza. Bu dunyoda shu talpada o'tirsangiz, ummat bo'lib o'tirib.